Ommaviy axborot vositalari faoliyati samaradorligini yanada oshirish, axborot xizmatlarining jurnalist va blogerlar bilan hamkorligini kengaytirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi direktori Surxondaryo viloyatiga tashrif buyurdi. Vohada faoliyat yuritayotgan Surxondaryo teleradio kompaniyasida bo'lib, bu yerda yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirdi. Shundan so'ng xususiy ishonch teleradio kompaniyasida ham bo'lib, telestudiyalardagi sharoitlar, mavjud imkoniyatlari, ko'rsatuv va lavhalarning tayyorlash va efir jarayonlari bilan yaqindan tanishdi. Jamoatchilikni yurtimizda olib borilayotgan islohotlardan doimiy xabardor qilib borishdagi faolligi e'tirof etildi. Shuningdek, vohaliklar orasida o'tkir qalamli ijodkorlari bilan alohida e'tirof etiladigan va o'z muxlislariga ega bo'lgan xalq deputatlari viloyat kengashi hamda viloyat hokimligi muassisligidagi Surxon tongi va Zarya Surxona gazetalari birlashgan tahririyat ham o'rganildi. Gazetalarning chiqarilgan sonlari, chop etilayotgan xabar va materiallarning mazmun mohiyati, yangidan barpo etilgan bosmaxona gazetalarning chop etilishi bilan tanishib, Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida Surxon tongi va Zarya Surxona gazetalari birlashgan tahririyatida daraxt ko'chati o'tkazdi. Shundan so'ng Asadjon Hajjayev matbuot uyida Surxondaryo viloyatidagi ommaviy axborot vositalari rahbar va xodimlari, davlat boshqaruvi idoralari matbuot kotiblari hamda blogerlar bilan ochiq muloqot o'tkazdi. Uchrashuvda mamlakatimizda olib borilayotgan o'zgarish va yangilanishlar xususida atroflicha ma'lumot berildi. Bor narsani xalqimizga to'g'ri yetkazish kerakligi, endilikda yuz berayotgan voqea, hodisa va yangiliklarni ommaviy axborot vositalari orqali ham ijtimoiy tarmoqlarda ham yoritish lozimligi alohida ta'kidlandi. Mazkur uchrashuvda sohaga oid takliflar, muammolar hamda ularning yechimlari yuzasidan fikr, mulohazalar bildirilmoqda. Boshqarmalar, tashkilotlar bilan birgalikda faoliyatimizni yanada rivojlantirish, ommaviy axborot vositalarini qamrovini kengaytirish, sohalar bo'yicha media tadbirlarni ko'proq tashkil etish orqali bo'layotgan islohotlarni keyinroq targ'ib qilish bo'yicha bir qator takliflar bildirib o'tildi. Muloqot davomida jurnalist va blogerlar o'zlarini qiziqtirgan savollariga atroflicha javoblar olishdi. Sohani yanada rivojlantirish, davlat va xalq o'rtasida muloqotni yo'lga qo'yish kabi masalalar yuzasidan taklif va tavsiyalar berildi. Qanaqa fikrlar bor aholida? Bezovtaliklar, shu bezovtaliklarni oldini olish uchun yoki yopish uchun shu savollar o'ylanganmi yo'qmi, shu loyiha mualliflariga berishimiz kerak bo'ladi. Alohida har bir obyekt bo'yicha yo brifing yo matbuot anjumanini tashkil qilish kerak. Tumanlarda ham. Chunki tumanlardagi mutasaddilari ham shu tumanga tegishli bo'lgan agar ishlab chiqarish yoki boshqa bir obyekt bo'lsa, yotig'i bilan tushuntirib aytib berish kerak. Qolaversa, viloyatimiz ijtimoiy iqtisodiy hayotida sodir bo'layotgan olamshumul o'zgarishlarni xalqqa tezkor, to'g'ri yetkazish uchun press-turlar tashkil etish, matbuot anjumanlari, brifinglar o'tkazishga ehtiyoj borligi, bu borada qilinadigan ishlar bajarilishi kerakligi ham ta'kidlandi. Abror Mamarahimov, Xolmat Ne'matullayev, Zamin Online axborot tahliliy dasturi uchun ishonch.